bahosi yo'q boyligimsiz bu dunyoda. Qiyosi yo'q davlatimsiz jonim dadam. Shafoat ham sizdan deyman u dunyoda. Oxiratda rahmatimsiz jonim dadam. Xudo bergan jannatimsiz jonim dadam. Turinglar. Begim. Kelishim qayerda qoldi? Hozir boryapman. Mana. Hozir. Topdim. Shu yerga chiqib qo'ygan ekanman, shu o'lgurdan. Voy ey. Voy begim, hozir. Keling. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ehtiyot bo'lib chiqing. Hammasi yaxshi. Xurshida, nima bo'ldi? Yo nima, yana tobing qochdimi, ha? Gapirsin-chi. Gapir. Xavotirga qo'yma. Nima gap? Hammasi yaxshi. Xurshida, gapirsin-chi. Nima bo'lyapti senga? Gapira qolsin-chi. Begim. Labbay. Yig'laganlarimni Xudo eshitibdi. Nima bo'ldi? Nega unday deyapsan? Xudo nolalarimni eshitibdi, begim. Yo'q. Yaqinda farzandli bo'lamiz. Men ham onalik baxtiga muyassar bo'laman, begim. Oh, Parvardigorim. Oh, yaratgan egam. Bizni farzand baxti bilan xushnud qilmoqchimisan? Ey, yaratganingga shukr. Ey, karami keng egam. Boshim osmonga yetdi. Bo'ldi, hayajonlanma. O'zingni bosib olgin. Qizmidi, o'g'ilmidi, Xudo tirnoqqa zor qilmasa bo'ldi. Esonoma qutulib olsang bo'ldi. Bundan ortiq baxt bormi bu dunyoda? O'quvchilarimga ruxsat beraymikan? Yuring, avval choy ichib oling. Oling, siqqina choy. Rahmat. Oling. Xurshidaxon. Turib, turib bir narsa esimga tushib ketib qoladi-da. Nima ekan? To'yimiz esingdami? Esimda. Sovch qo'ygan vaqtimda butun qarindoshlaring qarshi chiqqanda mard bo'lib, men shu odam bilan umr ko'raman. Men shu odamni sevaman. Men shu odamga erga tegib oxiratimni obod qilaman, jannatli bo'lmoqchiman degansan, esingdami? Esimda, hammasi esimda. To'g'ri aytishar ekanda. Erkaklarning aqli ishi, ayollarni boshiga toj qilib kiyib yurar ekan deb. Voy dadasi. Buncha ham erkalatvor men, bu gapingizga qo'shilmayman. Nega? Agar ha deb biz ayollarni maqtasangiz, boshingizga chiqib o'tiramiz. Yo'q, ey xotin. Agar shunaqa boshga chiqadigan xilidan bo'lganingda men seni unaqa maqtab o'tirmas edim. Ichimda ham maqtab qo'yaverardim. Aslida siz erkaklar biz ayollarning tojimizsiz. Qanaqa bo'lishingizdan qat'iy nazar, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Rostdanmi? Juda ham. Baxtimga doim omon bo'lgin. Men sizga issiqqina ovqat tayyorlaganman. Rahmat. Faqat tez o'quvchilarim kutib qolishmasin. Hoz suzib kelaman. Xurshida, og'ir ko'tarmagin. Yo. Xurshida. Nima bo'ldi? Hozir boryapman. Kim bor? Yaxshimisan? Yaxshiman. Yaxshi bo'lsang, yaxshi bo'lsang, unaqa demasin. Xurshida. Hozir. Tug'ruxonaga borish kerakdir. Xurshida, meni qo'rqitma.
nima qilay, ayt nima qilay? Kim bor? Ey xudoyim. Tura qol. Kursida. Tura qol keyin. Oy. Hozir. Hozir men kelaman. Ey xudojon, sabr ber, sabr ber. Akramjon! Voy Akramjon! Kelin! Voy Akramjon! Yo'la Akramjon! Qayoqdalar? Kechasi ham Akramjon, kunduzi ham Akramjon. Qachon qarama bularni iltimosi tugamaydi. Bezovta qilmang, qonlarim uxlayapti. Hop, hop kelin. Hop. Hop, hop bo'ladi. Soqir bilan qo'shni bo'lmagin ekan-da. Kecha choxona zo'r bo'ldi, o'rto. Ha, nimasini aytasan, zo'r bo'ldi. Bunaqasi bo'lmagandi. Masjid. Ey, to'xta, to'xta. Ya Alloh, yordam ber. Choy xudojon. Ko'zingiz ko'rmadi nima balo? Yordam beringlar. Boshimiz sal qoldi. Ayolimni to'lg'oqqa qaradi. Ko'rmaydimi? Begim. Ishasi bo'lmagan ekan. Zo'ra, mana bo'ldi. Qayerda? Qayerda? Yur, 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 tezroq yur. Tezroq. Ay, bolalar. Xudoni o'z yetkazdi. Hozir. Hozir. Tezroq. Tez-tez. Qani tuzumisiz, nima bo'ldi? Qanoq patrulchi, yuray olmadi. Shunchalik qo'llarda. Sekin-sekin. Tezroq. Mashinaga chiqib olaylik, o'zim borib qo'yaman. Baraka topinglar. Yuravering sekin. Qurshida tuzumisiz. Yuring, qani sekinroq. Yaxshi, begim xavotir olmang. Yigitlar. Xavotir olmang. Ehtiyot bo'linglar. Yuring, ketdik. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Ehtiyot bo'linglar. Sekin-sekin. Yuring. Eshikni ochib yubor. Bola qol. Tezroq, tezroq. Eshikni yop, bola qol. Ehtiyot bo'l. Ketdik. Ketdik, ketdik. O'tir. Ozgina chida, ozgina chida. Yana ozgina chidagin, meni o'ylama. O'zingni o'yla. Men yaxshiman. Farmen sinim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Farzand kutyapsizmi? Ha, farzand kutyapmiz. Eson-omon qutilib olsinlar keneyim. Rahmat. Aytganingiz kelsin. Ish qilib eson-omon qutilib olsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz Nosirvan oldiga keldingizmi? Ha, Nosirvan eri bo'laman. Voy, o'g'illi bo'ldingiz. Rostami? O'g'illi bo'ldimmi? Ha, muborak bo'lsin. Voy, Xudoimga behisob shukr. Voy, yo'q, keraksiz, ovora bo'lmang. Yaxshi ish qilib, o'g'limning ko'zlari qalay. O'g'lingizga ko'zlar ko'ryapti. Ko'zlari ochiq. Oh, egamga behisob shukr. Ismini Nurbek qo'yaman. Nurbek, onasiga ayting, Nurbek qo'yaman. Nurbek. Yaxshi, muborak bo'lsin. Rahmat sizlarga, rahmat. Umr uzoq bo'lsin. Onasi yaxshimi? Ha, yaxshilar. O'zlari ketib qoladilar. Endi ichkaridan xabar olay. Menga ruxsat. Bora qoling. Boring. Ochinglar. Ochinglar eshitib baraka topkurlar. Kimdir chiqib gaplashadimi, tinchlikmi? Hoy, kim bor? Ochinglar eshikni. Siz? Bu yoqqa kirish mumkin emas. Xotinimga biror gap bo'ldimi? Iltimos, tinchlaning. Yuring, sizni shifokor oldiga olib boraman. O'sha yerda gaplashib olasiz. Tinchlaning. Nosirova kimingiz bo'ladi? Xotinim bo'ladi. Xotiningizning yuragi oldindan xastamidi? Ha, yaqinda davolatgan edik. Nima? Tobi qochdimi? Ismingiz nima, aka? Ismim Qobuljon, doktor. Qobul aka. Bardam bo'ling, aka. Nima gap, doktor? Gapirsangizchi. Yo, biror korhol bo'ldimi? Bardam bo'ling, aka. Sabrli bo'lasiz endi. Bandalik ekan. Ha, xotiningizni yuragi farzandini dunyoga keltirishga dosh bera olmadi. Yo Rabbi!
Bu kurgulik ki kandı çıdayım. Kurgulik kurgu alıyor ki. Qalaysiz? Ey, menga qarang. Anavi ko'zi ojiz odam nima bo'ldi? Siqilib turgan ekan. Ko'rib rahmim kelib ketdi. Bolani yolg'iz ko'zi ojiz odam qanday katta qilarkin-a? Yoki bolalar uyiga topshirgani ma'qulmi-ki? Yo'q, otasi ko'nmasa kerak. Hamshira yollasa kerak. Hamshira ham uyiga qatnash kerak-ku. To'g'ri kelmaydi. Ha, aytgancha, o'g'ilmi qizmi? O'g'il, shunaqangi shirin. Ismini nima qo'yibdi? Nurbek qo'yganlar. Bechora. Ko'zlari nurga to'lsin deb Nurbek qo'yibdi-da. Menga qarang. Baribir yolg'iz ayolsiz. Shu odamga erga tegsangiz-chi? Meni? Voy, nimalar deyapsiz, yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yetimni boshini silaysiz. Ham uyli bo'lasiz, ham erli bo'lasiz. Ham farzandli, ham savob bo'ladi. Yo'dimi? Savob deng. Rahmat. O'ylab ko'raman. Albatta o'ylab ko'ring. Mumkinmi, doktor? Tinchlikmi? Ana odam ertalabdan beri ko'chada turibdi. Keting desak ham ketmayaptilar. Chaqaloqni ko'rsatinglar deyaptilar. Maylimi, ko'rsatsak? Mayli, olib kirib ko'rsatinglar. Xo'p. Faqat tez. Rahmat. Kichkintoy, dadang seni achon qilgani kepti. Voy. Voy, shirinligini, asalligini. Seni qara-yu, qayoqqa ketyapti? Dadasini oldiga ko'rgani kepti. Voy. Menga bering. Ehtiyot bo'ling, men faqat chiqaman. Bera qol. Faqat tezroq kelarsizlar. Biz tezda kelamiz. Xavotir olmang. Shirin bola, o'zim olib chiqaman. Asal bola, qani ketdik? Mayli asalim, yaxshi bor. Dadangni ko'rasan. Voy, shirinim o'zimmi? Mana, dadasi, biz keldik. Ko'zlaringizga o'zim nur bo'laman, deyapti. Qani, dada jonisi, qo'llaringizni tutingchi. Qani? Ana, farzand muborak bo'lsin. Bismillah. Bag'ringizda yig'lab qolgan go'dak edim. Onasining mehriga zor yurak edim. Ayting, sizdan boshqa kimga kerak edim? Tavof qilay, poyingizni endi har dam. Shukr deyman boringizga, jonim dadam. Begim, uxlashingizni qarang. Nurbegim, badanini chumoli chaqyapti. Turing, ayting begim, turing. Begim, turing, turing. O'rningizdan turing, Nurbegim, badanini chumoli chaqyapti. Yig'lashini eshitmayapsizmi? Ketma, ketma. Nozima? Qayerdasan, Nozima? Ha, shu yerdaman. Bolaga qarsang bo'lmaydimi? Axir chinqirab yig'lab yotibdi-ku. Eshitib eshitmaganga olishing nimasi? Bo'ldi, video qilmang. Ey.
Menga qaragin Nozima. Bolaning yelkasiga qara. Bolaning badanini chumoli chaqiyapti. Bolaning yelkasidan chumoli chaqayotganmish. Oliyoyi. Xushida, qayerdasan bu yoshim? O'sha Xushidaning yoniga jo'nataman hali. Suqr. Kecha meni o'sha Hassang bilan turtganing. Ko'chaga qo'p solaman deb do'q-po'pisa qilganing hali hammasi uchun javob berasan. Shu paytgacha qo'l uchingni tekizmading. Nomard. Erkimsan sen ham. Yetimchanga enaga kerak ekan, nima qilarding? Baxtimni barbod qilib. Ko'chada qolib ketmasdim. Er-xotin bo'lib, qo'l ushlashib to'yxonalarga kira olmayman. Ularga bora olmayman. Konsertlarni gapirmasa ham bo'ladi. Qachon qarama. Qo'yni yetaklagandek sudrab yuraman. Ko'chaga chiqsam hamma chinib qaraydi. Boshpana bo'lsin deb chidab kelyapman qiliqlaringga. Kimlar menga oshiq bo'lmadi? Umri o'tib ketyapti. Chorasini topishim kerak. Hali boplayman seni qat turgin. Bo'ldi, yig'layverma. Bo'g'zimga kelding. Dadang ham, o'zing ham jonimga tegib ketding. Senlar dastingdan tinch yasha olmayapman. Shunisi yetmay turdi. Ey, yig'layverma sen ham. Nozima? Ay, boshim. Nima? Nima bo'ldi? Echiroq o'chdi. Nozima, Nozima. Ko'rdingmi? Chiroq o'chganiga bir necha daqiqalik zulmatga chidolmading. Biz ko'zi ojizlar. Biz ko'zi ojizlar bir umr zulmatda yashaymiz. Chiroq tukul. Na quyosh, na oyni ko'ramiz. Lekin albatta bu ajrni mukofotini jannatda olamiz. Jannatda. Mo'min kishini nolishi hattoki arsh a'loni zirillatarmish. Xudoga malomat bo'larkan. Shuning uchun ham biz sabrlimiz. Bosh qattiq bu tosh qattiq degan maqol bor. Mayli yaratganim, shu kunimga ham behisob shukr. Zulmat ichra qotar mening tunu kunim. Men ham sizday ko'rgim kelar oy quyoshni. Lek taqdirdan olmasdan yashayman jim. Faryod solib qoshga urmam aziz boshni. Lek taqdirdan olmasdan yashayman jim. Faryod solib qoshga urmam aziz boshni. Shukr deyman oyoq qo'lim salomat. Gar nolisam bu xudoga malomatdur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, keling. Uyqu dori berasizmi? Uyqu dorini shifokor retseptsiz bera olmayman.
iltimos bering. 3 kundan beri uxlay olmayapman. Yo, uzr bera olmayman. Iltimos bering. Zo'rg'a pul topib kelyapman. Jon singlim, iltimos sizdan. Uzr opajon, bera olmayman. Iltimos qilaman, yo'q demang. Yolvoraman. Siz ham opangizmi, singlingizmi bor-ku? Tushuning. Uyqusizlikdan charchab ketdim. Mana pulini ola qoling, rozi bo'ling. Yaxshi, rahmat. Dada, faqat bering. Ha, bolajonim. Qorning ochdimi? Qolmachdi, dada. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir men ovqat beraman bir pasta. Ungacha sen oyingni chaqirib kelgin. Oyingni oldiga borib tur. Men ovqatingni isitib turaman. Bora qol. Oyi. Bor, bor. Ha, barakalla. Oyi. Bora qol, ha? Oyi. Voy, o'g'lim, uxlamaganmiding? Voy, nega turib olding? Doring ich, ich asal. Asalim, ich, ichki, hammasini ich. Ich, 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 ich. Mana. Bo'ldi. Barakalla. Nima bo'ldi yana? Nima qildi? Uf. Kechir, Nozima. Nima qildingiz? Kechir. Kechir. Nima kechir? Nozima, kechirgin. Qilgan mehnatim. Bor otangni oldiga. Och qolmaysanlarmi menga desa? Ey, bori. Yoz, yoz, yaxshilab yoz. Senga nima? Sen ishing bo'lmasin. Diqqat. Ertaga meni tug'ilgan kunim. Hammanglar tabrik qilaman. Mazza qilib o'tirar ekanmiz-da bayram qilib, a? Boramiz Malika, boramiz. Albatta, hammanglar kutaman. Menga qara. Malika, shu bekor hamma dedingda. Nega? Nurbeni bormagani yaxshi edi. Esingda bo'lsa, Zilolaning tug'ilgan kunida tutqaloq tutib qolib, hammamizni sharmanda qilgandi. Sen nima ishing bor Nurbey bilan? Sen tug'ilgan kuningda. O'tir joyingga. Sen aralashma, Zumrasha. Ey, Naynu. Ey, pakana. Bo'ldi qilinglar. O'tiringlar joyingizga. O'tinsan, pakana. Hozir seni ham urib qushingdan ketkazib qo'yaman. Tushundingmi? Dushmanlaring nima qilasanlar o'shu? Olasalaring borlaring, xolamasalaring bormalaring. Masalan, men bormayman. Darslarim ko'p. Bormasa undan ham yaxshi. Ana, Nurbek keldi. Ana, Nurbek keldi. Kechki. Uf, jonga tegib ketdi bu bola bori. Nuqul qarama, kechikib keladi. Yaxshi keldingmi, o'rta? Kel, o'tir. Ey, Nurbek, qancha chidash mumkin? Qachon vaqtida kelasan? Ikkichi bo'lsang, kech kelsang. Uy vazifalarini qilmasang, jonga tegib ketding-ku, sinfni orqaga tortyapsan. Kimga e'tibor qilma, o'rta. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, o'tiringlar. Bekxo'jayeva. Hurmat. Assalomu alaykum. Xo'sh, Sodiqova, bu sinfga yangi sinf rahbarimisiz? Ha, yangi sinf rahbariman. Hikmatov kim? Qaysi biri? Hikmatov, tura o'rningdan. Chaq bu yoqqa. Nima bu ahvol? Qani tirnog'ingni ko'rsatchi? Tirnog'ingni olib yursang o'lasanmi, ha? Ahvolingni qara. Yotoqning ko'zi ko'rmi? Qani jurnalni berinchi bu yoqqa. Xo'sh, kim dedingiz familiyasini? Hikmatov. Xo'sh,
Ona tili 2. Matematika 2. Nima bu ahvol? Nega komissiya kelsa faqat shu sinfdan muammo chiqadi? Yig'ilishtirsa gap eshitdim. Darsdan keyin xonamga kiring. Xo'p bo'ladi. O'tiringlar, o'tiringlar. Ko'rdingmi nima bo'lganini? Ko'rdingmi nima bo'lganini? Seni deb gap eshitmaymanmi men? Nima ahvol bu? Ertaga dadang bilan kel maktabga, tushundingmi? Ustoz Nurbek otasini olib kela olmaydi. Nega? Otasini ko'z ko'rmaydi. Birontasi itarak kelmasa kela olmaydi. Kulmalaring senlar ham. Yo'qol otangni olib kel. Chiqib ket. Davom etamiz. Jasur do'stkaga chiq. Uyga vazifa nima berilgan? Nima berilganda uyga vazifaga? Ustoz bekor qildingiz. Nimani bekor qildi? Nurbekni urishi. Nega? Chunki uni sharoitini bilmaysiz siz. Menga nima? Sharoiti bilan. Boshimni qotirasam? Nozima, tez yordam chaqir. Xo'p. Ko'rmaysanmi, ishlarim ham ko'payib ketdi. Bo'lmasam borardim. Bugun kun zo'r o'tdi, kelsang bo'lardi. Ulgurmasdim-da, darslarimni qildim, ko'payib ketdi. Dars bu bahona. Mana men ulgurdim-ku dars qilishga. Yaxshimisizlar, bolalar? Qalaysan? Pakini? Qalaysan? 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 Yaxshimisiz? Yur, Zokir, gapim bor senda. Qanaqa gap, gapiraver. Yur. Qo'rqayapsanmi? Qiz bola yonida gapiradigan gap emas. Yur. Senda yur ko'rasan. Yur. Nima deyapsan, opakana? Yo, urushmoqchimisan? Ishyaptimi? Yur chiqamiz. Yur tashqarida gaplashamiz. Yur. O, nima bo'lyapti? Nima? Borganda gaplashamiz. Yur. Sen ko'chaga chiqasan, o'shanda ko'rasan. Bo'ldi yetar. Kecha ustida gullaydi, Nurbekni. Direktorni olsan-da, hamma narsa mumkin. Direktor oldi-ba, nima edi? Nurbek sharoitini bilmaysanlar. Xolasam seni sindan kulaman, xolasam Nurbekni ustidan kulaman. Gaping bormi? Yur, nimada qo'g'isan, yeb qo'ymayman. Bo'pti, ko'rsatchi. O'sha yerga qo'yishmasin. Senlar qollaring, yur, tez qaytib kelamiz. Qayoqqa bormoqchisan o'zi? Faqat urushmanglar. Sendan ham, Nurbekdan ham qo'rqadigan joyim yo'q, tushundingmi? Ismalaring. Kel, kiraver. Kim uyi bu? Tez tez yursan-chi, nima cheklanasan? Qayoqqa olib kelding meni? Ha, yur. Yur ko'rasan. Yur, hozir hammasini o'rganasan. O'zim yuraman. Nurbekmi? Nima qilyapti u? Bo'p qoldimi, o'g'lim? Hozir dada bo'p qoldi. Jasur, ko'rdingmi? Dadasiga qanaqa mehribonligini? Sen esa doim uni ustidan kulasan. Qanaqa pul yana senga? Qo'lingizni torting. Tortmang kasbimni. Sinfdoshlarim bilan kinoga tushmoqchi edim. Kinoyini ko'rsataman men senga hali uyga borganingda. Borib darsingni tayyorla. Bormayman o'sha uyingizga. Yo'qol! Ket! Baqirmay menga. Ugh.
tushundingmi senga nima demoqchiligimni? Ha, tinchlikmi bolalar? Nima bo'ldi? Meni kechir do'stim. Jasur nima bo'ldi unga? Qachon keluvdinglar? U seni endi boshqa xafa qilmaydi. Nozima, ovqating tayyor bo'ldimi? Ha, tayyor bo'ldi. Hozir ozgina qoldi. Bo'la qol. Qoradan piyoz posti bo'lib ketdi-yu. Akrom aka. O, Akrom aka. Kim? Hozir, hozir chiqyapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'ingiz yaxshimi? Mana dadam berib yuborgandilar. Ertaga osh ko'tarsiz? Xo'p, bo'ladi, xo'p, bo'ladi. Rahmat. Albatta turding, Akrom aka. Rahmat, rahmat. Xo'p. O, to'xta. Oshga odam talab chaqirasanmi hali? Senga nima? Nega qabul otadi? Oshga chaqirmayapsan. Seni pulga osh qilyaptilarmi? Sendan so'rab chaqiramizmi? Og'liganim aytaman. Chaqirasan. Dadam chaqir demagan. Qachongacha dadangni ajratib yurishadi? O'tgan safar chaqirdingiz Said akaning oshiga. To'kib tashladilar oshlarni. Mahallani oldi, hammamiz sharmanda qilib. Qayerga borsalar oshni to'kib yerkanlar. Qabul otadi chaqirmasang, mahallada hamma odam chaqirmaysan. Nima qilasan? Chinnimi yo'qoldi senga. Mana. To'xta, bo'ldi, kerak emas senga. To'xta, bo'ldi. To'xta senchi. O'rta. Men aybim nima? Aybim otamni ko'zi ojizligidami? Nimaga meni doim hamma ustimdan kulaveradi? Nima uchun? Ayt. O'rta, hamma so't ketadi hali. Ana ko'rasan. Yoningda men bormi? Siqilma o'rta. Tez kiring, bu sizchi. Qo'shnilar ko'rmadimi ishqilib? Tezroq ro'xo. Hech kim yo'qmi ishqilib? Hech o'tiramasangizchi. Yo'me qara, qulay ochibdim ishqilib. Buni qoling. Buni qoling. Ishonchi komil uxlab yotganiga. Kimmi? Tag'in chiqib qolib, sharmandan chiqib o'tirmasin. Buni qo'y yoqchiymi mol? ichra qotar mening tunuk kunim men ham sizday ko'rgim kelar oy quyoshni lek taqdirdan olmasdan yashayman jim faryod solib qoshga urmam aziz boshni lek taqdirdan olmasdan yashayman jim Faryod solib qoshga urmam aziz boshni Shukr deyman oyoq qulim salomatdir Gar nolasam bu xudoga malomatdir
olib bergan kiyimlar menga yarashdi, ha? Sizga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Juda ham yarashdi dedi. Sizga aytsam, ancha yosharib ketdingiz bu kiyimda. Baraka top, qurolim, baraka top, baraka top. Dorilaringni vaqtida ichyapsanmi? Ha, ichyapman, ichyapman. Shu kunlarda nimagadir boshim qattiq og'riydi. Bolam, yana bir doktorlarga ko'ringin. Boraman, boraman. Erinmasdan borgin. Ko'zlarimning nuri. Bu dunyoda yakka yolg'iz bolam o'zing bo'lasan, o'g'lim. Yana bir ko'ringin. Hech bo'lmasa men uchun. Axir meni boshqa suyunadigan odamim yo'q. Lekin kasal bo'lma. Bundan ham muhim oldimga qo'ygan maqsadlarim bor, niyatlarim bor, bilsangiz. Qanaqa niyat ekan u? Sizni hajga yuborish. Baraka top. Duoingizni olishni. Niyatlarga osmon bo'lama, niyatlaringga yetkizsin. Hajga borib kelib, hajdan qaytganingizdan keyin chiroyli qilib, xalqqa osh berib, oyoq ostiga qo'ysangiz. Oppoq kiyimlarda qaytib kelishingizni ko'rish. Avvalo bir ulug' niyatni maqsad qilibsan bolam, niyatlaringga yetkin. Otani duosini olgan yaratganni oldida shak shubhasiz kam bo'lmaydi. Hajga yubormagan taqdiringda ham o'g'lim. Rahmat ada. Birinchi o'rinda sen davolanishing kerak. Hayotda eng muhimi seni sog'lig'ing kerak bolam. Xo'p. Bolam. Issiq jonman, hammasi egam Parvardigordan. Lekin nazarimda kunim bitib qoladiganga o'xshaydi bolam. Unaqa demang dada. Shu kunlarda rahmatli onang tez-tez tushimga kirib chiqyapti. Olib ketib qolmasa deyman-da bolam. Hali ko'p yashaysiz dada. Shuning uchun bolam, nafaqalarimdan bir chetga olganim, darslarimdan yiqqanim bor. Endi o'zbekning odati, o'limlikka deb ozroq yig'ib qo'ygan dastmoyam bor edi. Mana shuni olib qo'ygin. Olib qo'y bolam, yarab qoladi. Olib qo'y bolam. Olib qo'y bolam. Iltimos, qo'limni qaytarma. Olib qo'y, ola qol. Yo'q, yo'q, dada, yo'q. Axir meni omonatman. Olib qo'ygin, qo'llarimni qaytarmagin, iltimos bolam. Olib qo'y. Yaxshi niyat qiling. Hali bunga nabiralaringizga o'zingiz narsalar olib bersiz. Hech qanday o'limlikka emas, dada. Xudo xolasa bolam. Yaxshi niyat qiling. Meni ham o'zimga yarasha niyatlarim bor, maqsadlarim bor. Seni uylantirsam, yaxshi bir aqlli, xushli, solihi bir muslima bir kelin kelsa, sizlardan nabiralar ko'rsam, nabiralarni katta qilsam, Xudo xohlasa o'zim tirikligimda shu kunlar nasib qilsa o'g'lim, o'g'il ko'rsang, otini Muhammadjon qo'yasan. Xudo xohlasa. Mabodo qiz tug'sa kelinim, otini Xurshidaxon qo'yasan. Hali ularni o'zingiz katta qilasiz. Albatta, hali ularni o'zim olib ishlab yuraman. Goh yiqildim, goh qoqildim baxt axtarib. Ko'rgan dardu azobimga bo'ldingiz tabib. O'z o'zimdan qolmadim-ku men ulg'ayib. Tavof qilay poyingizni endi har dam, shukr deyman boringizga jonim dadam. Bir joningiz har yo'llarda bo'ldi sarson. Baxt topmoq ham emas ekan asli oson. Dunyolarda bormikan eh sizdek inson. Tavof qilay poyingizni endi har dam, shukr deyman boringizga jonim dadam. Hammasi joy-joyida bo'lish kerak. Chaqqon-chaqqon qizlar, tezlashamiz. Hozir mehmonlar kelib qoladi. Ye, bormisan? Sen ham ko'radigan kun bor ekan-ku. Omonmisan? Bormisan? Rahmat, yaxshi. Dani yaxshimi? Savdo yaxshi bo'lyaptimi? Ha, ketyapti. Hammasi joyidami, do'stim? Yo'g'ligini bildirmayapman, o'rtoq mana. Hammasi joyida, do'stim. Ko'rinib turdi, yaxshi. Do'stim, endi gap bunday. Mana shu restoranni boshqarishni senga topshiraman. Nega? Ishlarim ko'p. Xullas, yaqinda bankdan kredit oldim. Ko'p qavatli uylar quryapmiz. Bu yerdagi ishlaring qalay ketyapti? O'zgarishlar kattaga o'xshaydi. Bayramlar o'tkazyapmiz mana. Yangiliklarchi bormi? Yangiliklar ko'p do'stim. Ichkarida gapirishamiz. Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz, tuzumisiz? Ha, yaxshi. Siz ichkariga choy. Xo'p bo'ladi. Qizlarga aytaman, olib kirishadi. Shuncha ham kutrasizmi? Bir soatdan beri kutaman. Hech bo'lmasa bir marta bo'lsa ham mendan avvalroq kelib tursangiz bo'ladi-ku. Darrov boshlamagin javrashni. Tinchlikmi?
Nima gap? Nima bo'ldi yana? Kuchliroq dori kerak. Ana oldingidan ham kuchliroq bo'lsin. Yuragiga ta'sir qiladigandan bo'lsin. Keyin anavi yetimchaga lirikadan kuchliroq dori olib keling. Tutqonog'i tutib qolsa, jinxonaga yotqiza olsak, bir yo'la gumdon qilamiz. Hech kim xitlamaydi. O'g'lini kasalini yuragi ko'tara olmadi deb xulosa chiqarib qo'ya qolishadi. Nima? Sen hali shunchalik iflosmisan? Odam o'ldirmoqchimisan? Bekorlarni aytibsan ahmoq. Anoyingni boshqa joydan izla, tushundingmi? Meni bunaqa iflos ishlaringga aralashtirma. Bor moshnadan tish. Bor. Meni boshqa bezovta qilma, tushundingmi? Xayr senga. Tish. Nima? Yo'q. Endi mendan osonlikcha qutulmoqchi bo'lyapsanmi? Bekorlarni aytibsan. Qutulib bo'lsam mendan. Qo'lini yub qutib qurarmish. Men shuncha paytgacha nima qilgan bo'lsam, sen ham sheriksan. Haji qizlik qilma. Bir marta chaqirganimda kelmay ko'rchi. Qudanga hamma gapni aytib beraman. Tushundingmi? Qizingni turmushini ham buzib yuboraman. Agar buzmasam, odam emasman. Mahallanga borib, shunaqa qiyomat qilamanki, sharmandayini chiqaraman, tushundingmi? Men ko'chada qolsam, seni ham ko'chada qoldiraman. Bilib qo'ygin. Nozima. Nozima, kel qo'y. Shu ishlaringni qamalib ketamiz. Mayli. Talog'ingni bersan. O'zim ijaraga kvartira olib beraman. Topib beraman. Yo'q. Bor aytganimni qil. Shu atrofda kutaman. Qizingni o'ylagin. Qizingni. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Jonim. Voy. O'zim o'rgilay. Kime ko'rchi? Ha, qalaysizlar, charchamayapsizlarmi? E'tibor qilmay o'zlari yig'ishtirib oladi. Bularni yo'q qo'ying. Tushunmadim, bu nimasi? Befarosat. Ko'zingga qarab yurmaysanmi, mol? Hozir bor. Yig'ishtirib olaman. Chaqqonroq dedim, tezlash. Ahvolini chi buni? Yoqingga-ku qarab bo'lmaydi. Mehmonlar oldida sharmanda qilasan u. Uzr so'raguncha ko'zingga qarab yurishni o'rgan. Tozalaganingni boshimga uramanmi? Bitta ofitsiant bo'lishga ham yaramaysan. O'zi tarbiya ko'rganmisan? Yo yetimlarga hamma narsa mumkin deb o'ylaysanmi, a? Eshityapsanmi, yetimchi? A? Molmisan deyman. A, kimsan o'zi? Qayerda tarbiya olgansan? Nari borsa yetimxonada tarbiya olgansan-da, a? Seni bu yerga kim ishga olgan? Oldin biror joyda ishlaganmisan? O'zi ota-onang kim bo'lganini ham bilmasang kerak, a? Qayerdan bilaman? Balki xo'jayinlarni qo'ynini ushlab yurgandirsan. Yetimlik nima aybmi? Ha, ayb. Shundaymi? Aybdorsan. Sen xarromisan. Boshqa hech kim emassan. Har shunaqamsan. Menga qara, boshliq bo'lsang o'zingga tushundingmi? A? Boshqasiga ham, o'zingga ham, ishingga ham tupurdim. Senda qalarni ko'rganman, bir chaqiga qimmatsan, iflos. Meni yetimda ishdan oldin. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingni bil. Hey, tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Ko'ryapsizmi? Urdi meni. Men sizga necha marta aytgandim, xayringni shu yerda tushanidim. Yo nima? Unda ko'yingiz bormi? Bu betarbiya, tushundingmi? Bo'ldi. Yetar. Qachongacha yonib olarsiz? Tomosha qilmasdan ishingizni qilinglar. Nima shuni yonib olarsiz? Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Tez xonamga kiring. Siz bilan alohida gaplashamiz. Tezlashinglar. Hozir mehmonlar keladi. Tayyor bo'lsin. Ha? Urushqoq? O'zi boshladi, men birinchi boshlaganim yo'q.
Nima bo'lganda ham mijozlarni oldida bunaqa qilmaslik kerak edi. Ishdan haydamoqchi bo'lsangiz, o'zim ham ketmoqchi edim. Sizni hech kim haydamayapti. Nimaga ismingiz Yodgora? Qachondan beri so'rayman, so'rayman deyman, hech so'ramayman. Meni ham otam, ham onam yo'q. Onamni to'liq tutgan vaqtda dadam ikkovi shifoxonaga borayotgan paytlarida avtohalokatga uchrab olamdan o'tishgan. Keyin menga ammam Yodgora deb ism qo'yganlar. Ozgina vaqtdan so'ng ammamni turmush o'rtog'i ham olamdan o'tgan. Ammam boshimizni yeding shum qadam deb meni urushaverardi. Hayotimcha imillama. Tez-tez qil. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Men chiqqunimcha hovlini hamma yeri ag'darilgan bo'lsa tushundingmi? Xo'p. Xo'p. Yuramas. Imillama. Hozir chiqib tekshiraman. Ag'darilgan bo'lsa. Yaxshilab chay, shundaymi? Hamma yo top-toza bo'lish kerak. Xo'p bo'ladi. Yaxshilab yur. Opa nega yig'labsiz? Yig'lamayman. Ko'zimga narsa kiribdi. Yordam kerak emasmi? Yo, kerak emas. Sen ichkariga kirgin, bo'lmasa shamollab qolasan, xo'pmi? Xo'p. Jonam, nimaga meni tashlab ketdingiz? Tushlarimga kiring iltimos qilaman. Bir marta sizni ko'ray, oyjon. Oyjon, men qiynalib ketdim. Sizni shunchalik sog'indimki, oyjon. Nimaga? Nimaga? Sen menga qara. Nega ham bilasan, ha? Yo'q qilaman sen shu qadamni. Menga qara. Nima? Nima qiling? Kechirim so'rashini buni. Boshim g'urramanmi kechirim meni? Men yerimdan ajralib qoldim. Shu qadam. Seni de. Tvacha. Sen yaramas qiz. Bitta oyna artish ham bilmaysan, ha? Uchira vasina. Mana senga. Mana. Onangni qornida qo'shmazor bo'lsang bo'lmasmidi? O'zingni uchir dedim senga. Hech narsaga yaramaysan. Uchira vasina. Menga ko'z bo'yamachilik qilib ish qilganing kerak emas, tushundingmi? Seni yo'q qilaman o'zim. Ol qo'lingga lattani. Iltimos, opam urmang. Voy bolam, voy urmayapma. Uyga kir. Sen yig'lama, xo'p? Hozir kiraman. Deganlari shu bo'lsa kerak. To'satdan kunlarning birida ammam meni kiyintira boshladi. Yosh bola edim. Qayerga ketayotganimiz haqida ham gapirmadilar.
Biz shaharga ketayotgandik. Men o'ylabmanki, ammam meni aylantirgan olib ketyaptilar deb. Voy, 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 voy. O'zimni qizim, qani, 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 qani. Shirin bo'lib ketibdi-ku. Shaharga borasanmi? Aylantirib kelaman. Bugun ikkalamiz mazza qilib shahar aylanamiz. Ana yaxshi turdi. Toy chog'im uxlab turguncha biz ikkalamiz shahar aylanamiz, mazza qilamiz. Hamma chiroyli bo'lib ketgan. Qani kichik qizim, qani qani. Aylanib kelamiz, ha? Borasan shaharga men bilan. Bodroq ham berasizmi? Voy, hamma narsa beraman. Voy, o'zimni qizim. Nasalim? Men buni ishaman. Mashina ham kelib qoldi. Ketganmi? Ishim o'ngidan kelsa. Qayerga keldik amma? Mashinamizni yoqilg'isi tugab qoldi. Tush qizim. Tush. Hozir kel. Kel qizim. Asal qizim. Hozir biz kelamiz. Sen shu yerda o'tirib tur. Men hozir kelaman. Xo'p, asal qizim. Voy o'zing. Ana, o'tirib turgan, xo'p? Xo'p bo'ladi amma. Hech qayerga ketib qolmagan. Tezda qaytaman. Voy o'zing. Siz qayding, ibillamasiz chi? Ammamni kuta boshladim. Chunki ota-onam vafotidan so'ng ammamdan boshqa bitta ham yaqinim yo'q edi. Ammam kelar-kelar deb kuta boshladim. Kun sovuq edi. Qornim ochib yig'lay boshlaganimda bir ayol ikkita militsioner aka bilan keldi. Mendan uyimni so'ray boshlashdi. Men esa ismimdan boshqa hech narsani bilmasdim. Shuning uchun javob ham bera olmadim. Lekin ularga aytdim. Ammam keladi. Hozir kelish kerak dedim. Ular meni bolalar uyiga topshirishdi. U yerda ham ism sharifimni so'rashdi. Meni bilganim esa faqat ismim Yodgora. Chunki ammam qo'yganlar. Men chorasiz edim. Qayerga ham borardim. Keyin ular menga Davlatova, Yodgora deb hujjat berishdi. O'sha yerda bir Klara degan opa faroshlik qilardilar. Meni shu kunga yetib kelgunimcha shu insonni xizmatlari juda katta. Ham onam bo'ldilar, ham otam bo'ldilar. Meni kimga ham keragi bor? Hayotingiz juda ham og'ir o'tgan ekan. Uzr. Hech qisi yo'q. Ko'p gapirib, sizni ham vaqtingiz oldim. Hozir siz bilan bir joyga boramiz. Qayerga? Yo'q, qo'rqmang, qo'rqmang. Hozir shundoq kiyimlarni almashtirib chiqing, xo'p? Hozir. Yo'q, yaxshichi, siz mashinada. Qayerga boramiz, tushunmadim. Yuring, yuring. Siz hayotingiz bilan tanishtirdingiz, endi meni g'alam. Ketdik, yuring. Hammasini o'zingiz ko'rib bilib olasiz. To'g'ri topgan bo'lsam, bu uyingiz. To'g'ri. Qanday bo'larkin? Xavotir olmang. Dadam yaxshi inson. Ko'zlari ojiz bo'lgani tufayli sizni bu yerga boshlab keldim. Yana noto'g'ri tushundim. Yuring Yodgora. Keling. Dada, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dada, vaqtingiz kelsin. Tinchlikmi bolam? Boshing og'rimayaptimi? Dada,
Men aytgan qizni olib keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ye qizim, xush kelibsiz qadamizga Hasanat. Yaxshimisiz? Yaxshi, odobli qiz. Ha? Biroz uyalyapti. Ha, yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Salom berishidan ibodli hayoli qizga o'xshaydi. Qizni xijolat qilmang. O'zingizni uyingizdagidek his qilavering, bolam. Aytgancha oyim qanlar? Ko'z ochiz. Hozir chaqiraman. Dadasi bor ekan u. Nozimaxon. Qayerdasan, Nozima? Kelyapman. Ha, nima deysiz? Assalomu alaykum. Iya, iya. Va alaykum assalom. Bu kutilmagan mehmon kim bo'ldi? Bu yodgori. Yaqinda balki bo'lajak kelinimiz bo'lsa, ne ajab. Qanaqa kelin? Nega unaqa dediz? Yodgora. Qayoqqa? Nima bo'ldi, Nozima? O'rkildi. Yodgora. Shoshma, Yodgora. Iltimos, to'xtang. Menga qarang. Nima bo'ldi? Nega chiqib ketdingiz? Yo onamning gapi og'ir botdimi? Aytavering, sizdan so'rayapman. Ayting menga. Yodgora. Yodgora. Tinchlik, oyi. Nega sizni ko'rib rangi yo'qarib ketdi? Siz ham uni ko'rib g'alati bo'lib qoldingiz. Ikkalinglar tanishmisizlar deyman-a? Kelib-kelib, shunga uylanmoqchimisiz, o'g'lim? Bu qiz buzuq. Nishtasi bilan ko'rganman. Meni ko'rib, sirlari ochilib ketadi deb qochib ketdi. Qo'ying qizni. U sizni tengingiz emas. Men sizga o'zim hali onasi o'pmagan qizdan topib beraman. O'g'lim, balki onang to'g'ri aytayotgandir. Men qara, o'g'lim. Yaxshi tanishmisan u qiz bilan o'zi? Birga ishlaymiz. Surishtirib ko'r. Nimasini surishtiradi? Mendan so'ranglar, men o'zim aytaman. U fohishani o'zi-yu. Hali bunisi bilan, hali unisi bilan yuradimi? Hozirgilarga pul bo'lsa bo'ldi ekan. Astag'firulloh. Hey, xullas, kim bilan xohlasa yurib ketadigan qiz. Kelib-kelib, shunga duch keldingizmi, o'g'lim? Eh. Mayli, baribir yana surishtirgin, o'g'lim. Xo'p, dada. O'zingdan qolar gap yo'q, bolam. Siz nima desangiz shu, dada. Mayli. Mayli, bolam. Uzr oyi. Nega uzr so'raysiz, Nurbekjon? Yozmasam qochdi. Kirib yotdi. Nima bo'lyapti? Boshim yomon og'riyapti. Bor, damini ola qolgin, o'g'lim. Yaxshi yotib turing. Xo'p. Bolam. Yaxshi yotib turgin, bolam. Bo'pti, oyi. Mumkinmi? Keling. Assalomu alaykum. Uzr, bezovta qildim. Ogohlantirmasdan kelaverdim. Va alaykum assalom. Fohisha. Tushunmadim. Bilmaydi deb o'ylamading. Ha? Sezmaydi deb o'ylamading. Hammasini bildim. Kim fohisha? Sensan. Men fohishami? Sen fohishasan, tushunding? O'ylab gapiryapsizmi? O'ylab gapiryapman, tushunding? Hammasidan xabarim bor. Hammasini eshitib oldim. Qayt orqangga. Eshit gapimni. Nima? Ustimdan kulmoqchi bo'ldingmi? Yo aybimni bilmaydi deb o'yladingmi? Ha? Bilmaydi deb o'yladingmi? Boshqa bu yerda ishlamaysan. Yetim ekan deb endi hamma gapni gapiraverish kerak ekanda. Shuncha o'tirib gapirgan gaplaringga men ahmoqlikqa tushib o'tiribman. Hali yolg'on deb o'yladingizmi? Yolg'on. Yolg'on.
Men siz aytgandek fohish emasman. Hech kimga yolg'on gapirmaganman. Men yolg'onchi emasman. Hammasi yolg'on. Endi ket bu yerdan. Yo'qol. Bu yerda qorayni ham ko'rmay. Buni hali vaqt ko'rsatadi. Ko'zimga ko'rinma. Kema ishga. Xo'p, kelishdik. O'zim qoraman. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilib turibsiz? Ishlamasiz? Maoshimni olgani keluvdim. Ishdan bo'shadingizmi? Nimaga? Bilmadim. Yuring-chi? Voy, yuring. Bir ko'rganimda yaxshi ishlab yuribsiz. Nima bo'lganini bir boshdan aytib berasiz. Qarab olinglar. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi bo'ladi. Nurbekni chaqirib olib kelingmi? Choymi? Ha, olib keling. Xo'p. Nurbekni ham chaqirib oling. Xo'p bo'ladi. Eshitaman sizni. Xo'sh, Yodgoraxon, qani bir boshdan gapiring. O'tgan kuni Nurbek aka meni uyiga olib boruvdilar. Ota-onasi bilan tanishtirdilar. Ha, o'rtoq, tinchlikmi? Meni fohishalikda ayblab. Ha, ke, o'tir. Kim chaqirdi buni? Men chaqirdim. Nima xohlayapti? Nurbek. Nega unaqa qilding? Men hech narsa qilganim yo'q. Yodgorani xafa qilibsan. Nega haqorat qilding? Ustidan kulibsan. Qolaversa, kecha ishdan haydab yuboribsan. Haqorat qilganim yo'q. Men haqiqatni yuziga aytdim. Dardini aytibdi-yu, o'zini buzuqligini aytib o'tmabdi-da. Men bu yerga munosabatlarni tiklash uchun kelganim yo'q. O'z nomimni oqlash uchun keldim. Ya'ni siz aytgandek o'sha buzuq qizlardan emasligimni bildirgani keldim. Gaplarimni eshitishga tayyormisiz? Xo'sh, yana qanaqa chopchaktanglaymiz? Siz menga aytgan o'sha ikkinchi degan o'gay onangiz meni ammam bo'ladi. Endi ko'zi ochiz, so'qir demasdan, ko'nginda singlim, bu hayot bir gap bo'lib qolar. Ha, nima bo'ldi? Pishib qoldimi ovqating? Hozir amma. 40 soatda choy keladi, 50 soatda ovqat keladi. Har doim shunaqa bu uyda. Endi shuda, ko'nasan, yaxshisiga, yomoniga, boriga, yo'g'iga. Oling amma. Voy, kuydirding. Ammajon, ammajon, kechiring. Ko'rmasan. Voy! Amma qilding yaramas. Voy, kuymading-mi? Voy, kuydim. Voy, voy, voy. Voy, yaramas palakat. Bu palakatda oyoq shunaqa o'zi. Qarang, ay turur. Ammam nima uchun ko'chaga uloqtirganini endi tushunib yetdim. Chunki ularga meros kerak edi, men emas. Turmushidan qaytib kelgan ikkinchi ammam meni ko'chaga uloqtirmagunlarcha qo'ymagan. Nozima. Nozima.
Nozima, Nozima qayerdasan? Nozima. Nozima. Ha. Nozima. Tez yordamga qo'ng'iroq qil. İltimos. Hozir, hozir. Oh, yuragim. Mana bunga. İltimos, tez yordamga qo'ng'iroq qil. Hozir chaqirib beraman. Avval mana bunga qo'l qo'ying. Mana bunga imzo cheking. Mana shu hamma hovlini meni nomimga o'tkazib bersang sizga. Yaramas. Baraz. Maqsading shu ekanligini bilardim. Axir men sizga yaxshilik qilmoqchiman-ku. Boshlang mana buni. Yaxshiliging boshingda qolsin. Iflos, yaramas. Bilib qo'y. Baribir bu g'arazli maqsadingga hech qachon erisha olmaysan, chunki bu hovli allaqachon o'g'lim Nurbekning nomiga o'tkazilgan jodugar. Shuni bilib qo'y. Ikki quloqing bilan eshitib ol, yalmog'iz. Chaqir, tez yordamni chaqir deyapman. Armonlarga boshim qo'yib, sog'inchlarim bag'rim bo'yib, alamlardan ketdim to'yib. Otajonim yo'qsiz endi. Armonlarga boshim qo'yib, sog'inchlarim bag'rim bo'yib, alamlardan ketdim to'yib. Otajonim yo'qsiz endi. Dunyo ko'zga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga sor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo ko'zga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga sor bo'lganda, otajonim yo'qsiz. Dadajon. Dada! Dada! O'g'lingiz ham kiyob bo'ldi. Uyingiz mehmonga to'ldi, lekin armon menga bo'ldi. Otajonim yo'qsiz endi. Uyingiz ham kiyob bo'ldi. Uyingiz mehmonga to'ldi, lekin armon menga bo'ldi. Otajonim yo'qsiz endi. Dunyo ko'zga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga sor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo ko'zga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga sor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. To'yu tomosha, endi sizni ko'rmaymiz. Tunda o'g'il qizingiz qo'shilishib yig'laymiz. Qarsak to'yu tomosha, endi sizni ko'rmaymiz. Tunda o'g'il qizingiz qo'shilishib yig'laymiz. Tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga sor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo do'stingiz bolalikdan shu kuchli psixotrop dorilarni qabul qilish natijasida
asab tizimlarida buzilish kelib chiqqan. Masalan, nimadan durib hayajonlansa, xursand bo'lsa, hatto qo'rqsa ham bu kasallik xuruj qiladi. Shu narsa tushunarsizki, nimaga bu bemor bolaligidan bunaqa kuchli psixotrop preparatlarni ko'p qabul qilgan. Shunisi bizga qorong'u. Bu kasallikda xuruj tez tasodifiy tutib qolsa, xuddi shunaqa tasodifiy yo'qolishi ham mumkin. Hozir do'stingiz dam olgani yaxshi. Iloji boricha hech kim bilan vaqtincha gaplashmagani yaxshi. Bu koni foyda. Bugun ruxsat bersam bo'ladi. Ha, demak hozir olib ketaversam ham bo'ladi. Ha, faqat nazoratda bo'lsin. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Hammasi tushunarli. Agar biror narsa bo'lsa qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, xayr. Nurbek. Bo'ldi, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ovqatingiz ham yemayapsiz. Kechadan beri o'tirasiz. Balki ishga chiqib ovunarsiz. Alo. Jasur, sizmisiz? Ha, men kimsiz? Men Nurbek Noyisman. Ha, keni, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Hech nima yemayapti. Na ishga chiqadi, na ko'chaga, bir nuqtaga tikilib qolgan. Jasur, iltimos. Ishga olib chiqing. Balki chal. Bo'ldi, hozir boraman, keni. Xo'p. Do'stim, Xudo sabr bersin. Nurbek, sabrliroq bo'l. Har birimizning peshonamizga yozilgan bu. Endi qo'y, siqilma do'stim. Bunaqada kasal bo'lib qolasan. Sen chalg'ishing kerak. Axir, ishxonada qancha ish bor? Alo. Namuncha qayerdasiz? Kelyapsizmi yo'qmi? Mana keldim, eshikni ochdim-u. Kela qoling. Ataylab kutirdingiz-a? Yo, jonim. Atayin sabrimni sinaysiz. Mana keldim-u. Kiring. Ish qilib chiqib yo'qmi uyda? Namuncha qo'rqasiz? Yotdi boshla. Eshikni qulfladingmi? Ha, qulfladim. Qulfladim. Yura qoling. O'zing yaqinlaysan-da. Sog'inib ketdimmi seni? Jonim. Assalom o'zimmi. Hammasi tayyormi? Ha, siz aytgandek hammasi tayyor. Bu kunlarni qancha kutdiga, qancha mehnatim ketdi. Harakatlarimiz besamar bo'lmadi asosiysi. Qani yur og'a, yur yur. Assalomu alaykum Nurbek. Va alaykum assalom.
o'zingizni qo'lga olishingiz kerak. Agar agar siqilaversangiz kasal bo'lib qolishingiz mumkin. Agar o'zingizni qo'lga olmasangiz, ota-onangiz ruhlari bezovta bo'lishi mumkin. Sizdan iltimos. Balkim uylanganingiz yaxshidir. Lekin shuncha joyga sovchilikka borishganda har doim rad javobini berishardi. Kasal bo'lsam, tutqaloqim bo'lsa, uni ustiga jinni bo'lsam, ana endi g'irt yetimman. Kim ham qizini berardi? Kim ham menga tegardi? Ayt. Masalan, siz menga turmushga chiqqan bo'larmidingiz? A? Men bunday tuyg'ularni bilmasam kerak. Chunki ruxsat so'raydigan ota-onam yo'q. Hech kimim yo'q. Hech kimim yo'q. Faqat egamdan boshqa. Alo. Ha? Akrom aka, eshitaman. Nima? Jazmani? Akrom aka, siz mahalla raisi bilan 102-ga qo'ng'iroq qiling. Men hozir tez yetib boraman. Darvozangizni ham ochib qo'ying, men tomdan oshib tushaman. Zo'r. Sizda insonga albatta turmushga chiqqan bo'lardim. Rostman. Sizni baxtli qilardim. Assalomu alaykum. Kelinglar. Guvohlarni olib kiring. Qayerda ular? Bu tomonda. Yuring. Voy. Sizlar? Mana, ko'rib qo'yinglar. Yalmog'iz qo'lga tushdingmi baribir? Ha? O'zingni farishta ko'rsatganding-ku. Tushunmadim. Kelin, eringizni qabrini tuprog'i hali sovigani yo'q. Uyalmaysizmi? Jazmaningizni uyga boshlab kelgani. Katta leytenant Fayziyev, jinoyat qidiruv bo'limi. Uyat senda qalarkan. Bir daqiqa qaray menga. Bir akaning. Satqay kelin ket. Seniki. Bolacha ham bormi? Farishta ko'rsatarding-ku. Jabrdiyda. Qoqsor. Yaqinda qizim uzatgan. Ketganman seni qo'rsatdan. Qudalarning quloqiga yetib borsa nima degan odam bo'laman, otaxon? Senda qa. Iltimos. Sizdan iltimos qilaman. Qudali odam ekansan. Ota. Hammasini mana shu iflos sidib qilganman, ota. Chinsiz chaqir, ota. Kap-katta oilali odam ekansan. Nima qilganing? Uyg'onib qarasam. Dadam kunduzi ham uxlab yotardi. Uyg'otib ola olmasdim. Endi hammasi oshkor bo'ldi. Sen otamni o'ldirding. Endi esa meni o'ldirmoqchi bo'lding. Ha? To'g'rimi gapim? Axir uni o'lib ketishini bilmaganman, otaxon. Jo, otaxon, iltimos. Iltimos, har safar kelganimda ularni uxlatib qo'ygan bo'lardi, otaxon. Menga qara. Iltimos qilmasin, otaxon. Endi javob berasan. Qilmishingga yarasha jazoingni olasan. Nimani tushunmadim? Men noto'g'ri tushundimmi? Ha? Iltimos, meni kechir, otaxon, iltimos. Meni kechir, yo'l olvaraman. Sen javob berasan. Katta qildim. Bu dakika ichida men qaradim. Kelin, til biriktirib, qotillikka qo'l urgansizlar. Yuring biz bularni. Yo'qotinglar bizni. Yo'q. Yo'r. Rahmat sizga. Oriyat yo'q. Benomus. Sizlarning kasringa bitta begunoh odam olib ketdi. Yo'r. Nima qildi? Sizga ko'rinma. Qilmish qidirmish deyishadi. Dadamning ilgari yurak kasali bo'lmagan. Keyinchalik shu kasallikka chalingan. Og'rib qolganda ishlayman deb injirlik qilgansan. Sen o'ldirding. Boshqa dori bermaganman senga. Otamning ko'zi ko'r bo'lsa, meni ko'zim ochiq bo'lgan. Hammasini ko'rgan ma'qul kelishlaringni. Sen meni shu ahvolga solding. Endi o'zingni bechora ko'rsatma. Otamni ham o'ldirgan sensan. Hali qonun oldida javob berasan. Endi nayranglaring o'tmaydi. Olib chiqing buni. Iflos. Tur dedim senga, video qilma. Qolganini keyin gaplashamiz. Yuring. To'xtanglar. O'xshagi gapimni aytib olay.
Sen şu bilen, hali kutulaman de böyle yapsam mı? Hali çıkaman. Seni boplayman. Maksadın geriş olmaysan. Korasan hali. Yürüyün. Korasan kimliğim ne? Yürüyün. Seni tinç koymayman. Tinç koymayman. Yürüyün. Çayın kaynadı mı? Akile kay yadgara. Hazır. Geldi mi? Ha, geldim. Zubup kaldı mı? Nurbeki. Ho. Buror narsani sezimi yapsız mı? Siz yapman. Yangi atır sepsan mı deyman? Yok. Unda nima? Ayt, pul kerak durdi ha? Yok, Nurbeki, yaxshi bo'ling. Bu gapni eshitganingizdan keyin xursand bo'lib ketasiz. Nima ekan o'sha? Yaqinda. Xo'p. Siz? Men. Ota bo'lasiz. Rostam. Oshmasin. Hayajonlanmang. Ey, hazillashdim ey. Toba, ota bo'lishingizni eshitib birdaniga yo'talib qoldingizmi deyman? Nurbeki, Nurbeki, oy, hazır. Nurbeki, Nurbeki, için hazırlaşkendir Nurbeki, Nurbeki. Hazır, hazır, Nurbeki, hazır tez yoldan çakıram ben. Alo, alo, tez yordamı bu. İltimas tezroq kelinglar. Yerim mazasi bo'lmayapti. İltimas tezroq kelinglar. Ben keldilarmi? Seni tinchlaning, hozir ko'raman. İltimas tezlashinglar. O'lib qolmaydilarmi, doktor aytdi. Hammasi yaxshi. Birinchi yordam ko'rsatamiz. Tezroq bo'lib qolinglar. Hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Men ogohlantirganman. Bemor agar hayajonlansa ham, xursand bo'lsa ham, qo'rqsa ham, bu kasallik xuruj qiladi. Buni xavotirlanadigan joyi yo'q. Biz kerakli muolajalarni qildik. Endi sizdan faqat mehr, siz e'tiboringiz.
Şu? Rahmet. Sağ olun. Kette rahmet. Salamat olun. Hayır. Vaqtida ovqatlanish kerak ekan, dorilarni ichish kerak ekan. Ana o'shanda odam tuzalar ekan. Qanqin bo'ling, ye. Ana, yaxshi. Issiqmasmi? Qanqani, yana bitta. Agar vaqtida dorilarni ichsak, tezda tuzalar ekansiz. Keyin uyga ketamiz, to'g'rimi, Nurbek? Hozir dorilarni izob kelaman. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qani, oling. Ana. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Sizning Chirchiq shahar IIBga bergan shikoyat arizangiz bo'yicha surishtiruv tergov ishlari olib borilib, Ammangiz Yo'ldoshev va Zarifaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 111-moddasi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Yo'ldoshev va Zarifa sizning tirikligingizni eshitib, hamda uy manzilingiz haqida xabar topishingizni bilgach, siz shikoyat arizasi berishingizdan bir necha kun avval o'g'li Jahongir Yo'ldoshev bilan birgalikda Rossiya davlatiga ko'chib ketishgan. Nozima Yo'ldoshevaning sodir etgan jinoyat ishi bo'yicha o'tkazilgan sud majlisida u opasining qilmishlarini to'liq tasdiqladi. Nozima Yo'ldoshevaga esa jinoyatga sherik sifatida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 241-moddasi bilan ayblov qo'shildi. Sud hukmiga ko'ra, ota-onangizdan qolgan barcha mol-mulk sizning tasarrufingizga butunlay o'tkazildi. Mana sud qarori va barcha tegishli hujjatlar. Marhamat tanishib, mana bu yerga qo'l qo'yishingiz mumkin. Nurbek, bu menga kerak emas. Siz oling, biror koringizga yarab qolar. Voy. Bilasan, men o'z kuchimga ishonaman. O'zim albatta harakat qilaman. Lekin buni olishing kerak. Unda keyin bir ish qilamiz. Agar yo'q demasang, shu mol-mulk, meros hammasini sen ko'chada qolib ketganingda, bir-birdan nonga zor bo'lganingda, senga boshpana berib, boshingni silagan. Bolalar uyga o'tqizaylik. Ayrim qismini ko'rlar jamiyatiga, nogironlar uyiga va albatta qariyalar uyiga o'tqizamiz. Nima deysan? Merosman. Rozimsan? Yaxshilab o'ylab ko'rdingizmi? Savob ishga qo'l urding. Ha, rozman. Bizga ruxsatimda. Rahmat. Ketdik. Shoshma. Zokir, senmisan? Men. Meni tanidingmi? Nurbek. Nima bo'ldi senga, do'stim? Nurbek. Do'stim. Ha, men. Nega bu holga tushib qolding? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Zokir. Nega yig'layapsan, Zokir? Bo'ldi, ey Zokir. Kelin oqibatda shu ahvolga tushdi. Meni kechir, o'rtoq. Do'stim, qo'y uni qadama. Do'stim, meni kechir. Tashla qo'lingdagini. Yo'q, men. Tashla, senga yarashmaydi bu ish. Yo'q. Tashla. Yo'q. Yur men bilan. Faqat durma, keldim. Yo'q, sen oyoqqa turg'izamiz. Axir sen meni bolalikdagi do'stimsan-ku. Uh-huh.
Axir do'st nima uchun kerak? Senga o'zim yordam beraman. Hammasi yaxshi bo'ladi, do'stim. O'zim yordam beraman senga. Bo'ldi, bo'ldi. O'zing bas. Bo'ldi, do'stim. Bo'ldi, yig'lama. Hammasi yaxshi bo'ladi, do'stim. Kim chiqibdi? Ajal dastidan omon. Barcha borgay bir kun egam tomon. Keltirgansiz siz bu haqiqatga iymon. Muhammadga ummatimsiz jonim dadam. Xudo bergan jannatimsiz jonim dadam. Qiblagohim loyiq o'g'il bo'lay sizga. Mingta jonim bo'lsa nisor qilay sizga. Gulsirotda o'zim ko'prik bo'lay sizga. Siz pirim, hazratim siz jonim dadam. Xudo bergan jannatim siz jonim dadam. Mollarga boshim qo'yib, savinchlarim bag'rim bo'yib, alamlardan ketdim qo'yib. Otajonim yo'qsiz endi armonlarga boshim qo'yib, savinchlarim bag'rim bo'yib, alamlardan ketdim to'yib. Otajonim yo'qsiz endi. Dunyo ko'zga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga sor bo'lganda, otajonim yo'qsiz endi. Dunyo ko'zga tor bo'lganda, g'am tashvishlar bor bo'lganda, bizlar sizga sor bo'lganda, otajonim.